Vela gul bu gul deb sahroda yuruvchi jinlarning oti deydi mufassirlar, shorihlar. Jahiliyat vaqtida sahroda yuruvchi bir jinlar borki, ular safarda yuruvchi odamlarni yo'llaridan adashtirishadi va shu sababli ularga ziyon beradi degan e'tiqodlarda bo'lishardi. Va Nabiy sallallohu alayhi va sallam bu narsalarning Allohning izni bilan hech qaysi bir bandaga ta'siri yo'qligi va bu narsani e'tiqodida bo'lmasdan, balkim mu'min banda Alloh subhanahu va taoloni yolg'iz o'ziga tavakkul qilib suyanishligi kerakligiga bayon qilishlik maqsadida vala g'ul deb mana shu hadisni bayon qilib aytganlar.